So'nggi 8 yil ichida O'zbekistonda kardiojarrohlikka ko'plab innovatsion davolash usullari joriy etildi. Yaqinda Milliy tibbiyot markaziga Daniyadan zamonaviy ko'chma kardiojarrohlik majmuasi olib kelindi. Natijada olis hududlardagi aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish ko'lami ortdi. Hozirgi lavhamiz ushbu majmua yordamida Samarqand viloyatining chekka hududlarida yashovchi bemorlar bilan amalga oshirilayotgan diagnostika va jarrohlik amaliyotlarining qanday amalga oshirilayotgani haqida. Statistik tahlillarga qaraylik. Jahonda yuz berayotgan o'lim holatlarining qariyb 60% yurak qon tomir tizimi kasalliklari oqibatida kelib chiqmoqda. Yurtimizda ham vaziyat shunga yaqin. Demak, tibbiyotning mazkur yo'nalishiga e'tiborni susaytirmaslik lozim. Shunday bo'lyapti ham. Endi zamonaviy kardiochirurgik xizmat olis va chekka tumanlarga ham kirib boryapti. Shu maqsadda yaqinda Milliy tibbiyot markaziga Daniya davlatidan zamonaviy ko'chma kardiojarrohlik majmuasi olib kelindi. Ushbu unikal texnika olis hududlarda istiqomat qiladigan, ayniqsa nogironligi bor kasallik sabab to'shakka mixlanib qolgan og'ir bemorlarni yashash joyining o'zida ko'rikdan o'tkazish va ularda zarur operatsiyalarni bajarishga xizmat qilyapti. Bu noyob majmuada yurak qon tomir kasalliklariga erta bosqichda va o'ta yuqori aniqlikda tashxis qo'yuvchi angiografiya uskunasidan tortib barcha turdagi yurak operatsiyalarini o'tkazishga mo'ljallangan ilg'or texnologiyalargacha bor. Mobil kardiojarrohlik kompleksining navbatdagi manzili Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumani bo'ldi. Bu yerda bir necha kun davomida 200 nafardan ziyod bemorlar koronografiya tekshiruvidan o'tkazilib yurak sohasida jiddiy nuqsonlar kuzatilgan aholi vakillarida shu majmuaning o'zida stentlash amaliyotlari bajarildi. Prezidentimiz bizni oldimizga tibbiyotni xalqqa yaqinlashtirish vazifasini qo'yganlar. Mana bugungi olib kelingan mobilni kompleks bu o'sha buning yaqqol namunasi hisoblanadi. Bu kompleks orqali o'sha respublikamizda eng ko'p tarqalgan yurak qon tomir kasalliklarini kamaytirish insonlarni sog'lomlashtirish vazifalarini bajaryapmiz. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida boshlagan ishlarimiz yil oxiriga qadar respublikamizning olis hududlari Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm viloyati va Farg'ona viloyatlarida ham davom etadi. Toshkentga borib, xarajatlar katta bo'lib, o'sha yerda ovoragarchiliklar bo'lib, shu narsani qildirib kelgan edim. Mana tumanimizga mana shu mobil angiografiya degan bir apparatlar olib kelingan. Shu yerda o'zida fuqarolarga joyida xizmat ko'rsatib, kam ta'minlanganlarga hattoki bepul o'tkazib, shu narsalarni qilyapti. Buning uchun albatta rahmat deymiz. Kirganimcha ham ahvolim og'irroq edi. Hozir hech narsani sezmadim. O'zimda hozir yengillik his etyapman. Mutaxassislarning qayd etishicha, mobil shifoxonaga o'rnatilgan angiografiya texnologiyasi yordamida yurak qon tomirining qayerda qisilish, tromb, ateroskleroz va xolesterin bor, qaysi joyi ishlamayapti yoki og'riq berayotgani haqida to'liq ma'lumot olish mumkin. Bu orqali esa tomirga stent qo'yish amaliyotini muvaffaqiyatli bajarish imkoniyati yuzaga keladi. Qolaversa, bu muolaja usuli kam invaziv, kichik teshik hosil qilish orqali va mahalliy anesteziya ostida amalga oshirilishi tufayli qon ketish xavfi deyarli yo'q. Muolaja jarayonida bemor ko'krak qafasi hamda boshqa a'zolariga tig' tekkizilmaydi. Eng asosiysi operatsiyadan keyingi reabilitatsiya davri qisqa bo'lib, bemorga 1-2 kundan keyin uyga ruxsat beriladi. Kattaqo'rg'on tumaniga koronografiya apparati keldi. Bu apparatga tushganimda yuragimda 85% shtromb borligi aniqlandi. Tekshirishlardan bepul o'tdim. Mana nasib bo'lsa endi stent qo'yish kelinyapti. Hamma narsani operatsiyagacha Kattaqo'rg'onda o'tkaradi deb o'ylamadim men. Bu qurilmamiz yordamida biz to'laqonli skrining qilish va uni to'laqonli davolash imkonini olis hududlarda berishga erishamiz. Ushbu angiograf moslamasi bilan respublikani barcha olis hududlarida skrining o'tkazish rejalashtirganmiz. Yil yakunigacha 10,000 nafar xavf guruhida turuvchi fuqaroda to'laqonli skrining amalga oshirib va ularni sog'lomlashtirishga erishish maqsad qilganmiz. Ko'chma kardiojarrohlik majmuasi Samarqand viloyatining boshqa tumanlariga ham borishi rejalashtirilgan. Umuman, Milliy tibbiyot markazi diagnostika va davolash usullarini yo'lga qo'yish borasida ilg'or muassasaga mobil kardiochirurgik kompleksning olib kelinishi yurtimizda yurak qon tomir kasalliklarini davolash va oldini olish samaradorligini yanada oshirishga xizmat qiladi.